Sehrli so'z. Muhabbat Hamidova. Bobojon, uxlab qoldingizmi? So'radi Firdavs bobosi dam olayotgan xonaga kirib. Ha, bo'tam, biroz ko'zim ilinibdi. Endi ko'zingiz ochildimi? Ochildi bo'tam. Nima gap, tinchlikmi? Bobo, yo'q demasangiz, menda bitta taklif bor. Fathulla tog'aning do'koniga boraylik. Qoq peshinda do'konda nima qilamiz? Bobosining peshonasi tirishdi. Menga sehrli tayoqcha olib berasiz. Obbo seni, sehrli tayoqcha do'konda bo'lmaydi, u ertakda bo'ladi. Bobo, eshitmaganmisiz? Bu jonim Fathullaning do'konida anqoning urug'idan boshqa hamma narsa bor, deganlar. Do'konga boraylik, men sizga sehrli tayoqcha turgan peshtaxtani ko'rsataman. Yura qoling. Menga qara toy, sehrli tayoqcha nega senga buncha zarur bo'lib qoldi o'zi? Oyim bilan yarashib olardim-da. Nima? Oying bilan urushib qoldingmi? O'rtog'imdan o'rgangan gapimni aytgandim. Oyim xafa bo'ldilar. Yomon bola bo'libsan, endi sen bilan gaplashmayman, deyaptilar. U qanday so'z ekan? Xunuk so'z. Tushunarli. Senga sehrli tayoqcha emas, sehrli so'z kerak ekan, bo'tam. Sehrli so'z? Quvonib ketdi Firdavs. Bobojon, men sehrli so'zni bilaman. Qani, aytchi. Abrakadabra suf. Bu nima degani? Nima deganini bilmayman. Sehrli so'zda. Kinoda ko'rganman. Yo'q, bo'lmaydi. O'zing tushunmagan sehrli so'zni oying qanday tushunsin?